Bu Türkiye'ye vardı indi. Koya bulsun. Men uyda o'tirdim, kitoblar o'qidim. Türkiye'de eflisun, banan hem jilek, jimirchilar. To'xta o'zal qizlar. Mashq qo'yasan, u kelmaymi? Ozod, sen o'tir hali. Mana o'rindiq. Nik, narsa bo'ldi? Ko'ngilsiz xabarimiz bor. Qizlar, qo'rqitasiz bit. Narsa bo'ldi? Masha kelmay. Ayye, onun oilasi Samaraga ko'chindi. U hozir shunda yashaydi. Bolalar, tanış bulunuz. Bu Maşa. Ул bizning maktabga ko'chdi ham sizning bilan birga o'qiyashaq. Selam, men Masha. Selam. Yaxshi Maşa, sen kir, sinfdoshlaring bilan tanish, tezdan darslar boshlanadi. Selam Masha. Men Artur. Men bu sınıfның lideri. Narsa. Kim sana aytdi? Ortaktanısı, lider. Tinglab mani, u shu men Alsu, bu Katya, Boris, Aynur. Bu Ozod. Ozod bugun ko'ngilsizroq xabar oldi. Nik, narsa bo'ldi? U şahmat klubuna girdi. Аңа шахмат ойнау бик ошойды. Уларны хәтта яратты да. Anısı Boris tugul ingi. Onlar ne bo'ldi? Shaxmat klubini yopdilar. Ayye. Trener ikkinchi shaharga ko'chindi. Ey, Samaraga. Ota-onasi bilan. Anlaşıldı. Bu o'rin boshmi? İyi, bosh. Qo'yg'irma Azat. Shaxmat bo'yicha mening birinchi razryad. Birga o'ynarmiz.